Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar, salomatmisizlar? Tirkidagi do'konimizga kelganmiz. Xudo xolasa bu yerimizni remont qiluvdik. Sahiba ko'rsatib o'taman u do'konni. Bu yerda do'konda laminatini, vitrinasini o'zgartirdik. Undan tashqari yangi ob'larni olib kelib qo'yamiz, rossiyskiy ob'lardan. Bu yerda bahodir ham turadi, orbellar akalar. Undan tashqari bu tarafda xitoylarimiz bor. High-tech fasonda rombik gulli ob'larimiz, однотонный ob'larimiz, o'rtadagi bitta dizayn kleylarimiz, bundan tashqari high-tech variantda ob'larimiz bor, gulli. Kim shunaqa arzon va sifatli ob'o kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu yerdagi akamizga murojaat qilishingiz mumkin. Manzil Tirkidagi ichida 113 do'kon. Tashqaridan kelganda, hozir yana ko'rsatib o'taman. Soyli Kuruvoydan kelishda Tirkidagi Sitavoriga yetmasdan chap tarafda Lyuks Aboy 113-118 do'kon.